oktyabr oyidan Jizzaxda Kia K5 va Seltos modellari ishlab chiqariladi. Noyabr oyidan boshlab Jizzaxdagi yangi zavodda Kia K5 va Seltos modellarini ishlab chiqarish ishlari boshlanadi. Bu haqda Gazeta.uz manbasi xabar bermoqda. Nashrning yozishicha, kelgusida jahon brendlarining boshqa modellarini ham ishlab chiqarish kutilayotgan ADM Jizzax zavodining ishlab chiqarish quvvati birinchi bosqichda yiliga 25 ming avtomobilni, keyinchalik 100 ming avtomobilni tashkil etishi rejalashtirilgan. Jizzax erkin iqtisodiyot zonasidagi ADM Jizzax zavodi noyabr oyidan boshlab yangi modellardan bo'lgan Kia Seltos va Kia K5 avtomobillarini yig'ishni boshlaydi deb xabar qiladi Rudel kompaniyasi matbuot xizmati. Zavod avval boshdanoq multibrendli xususiyatga ega bo'lishi ko'zda tutilgan. Kelgusida u yerda jahonga mashhur qator brendlar avtomobillarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomobillar hamkor dillerlik tarmoqlari orqali mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlariga eksport qilinadi. Mutlaqo yangi bo'lgan xususiy avtomobil ishlab chiqarishning yo'lga qo'yilishi O'zbekiston bozori uchun shunchaki tijorat yangiligi emas, balki olib borilayotgan yangi islohotlar ham investorlar ham iste'molchilar uchun yangi sharoitlarning yaratilishi natijasidir deb ta'kidladi Rudel bosh direktori Daniyar Davlityarov. Ishonch bilan aytishimiz mumkinki, mamlakatda haqiqatan ham avtomobil tarixining yangi davri boshlanmoqda. U birato'lasi bir nechta global avtomobil brendlarining ishlab chiqarila boshlashi, ya'ni o'zbek bozoriga kirib kelishi bilan bog'liq. Biz yangi investorlar uchun makon, butlovchi qismlarni ishlab chiqarish va distributsiyalash bozorini shakllantirish, dilerlik va logistika markazlarini qurish uchun sharoit yaratmoqdamiz. Faoliyatimizning dastlabki yo'lida turli 3 mashhur avtobrendlarning avtomobillarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni rejalashtirganmiz. Ayni paytda Jizzax EIZ'da zavod qurilishining yakuniy bosqichi davom etmoqda va turli konfiguratsiyaga ega bo'lgan avtomobillarni ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan 2 texnologik liniyasini o'rnatish bo'yicha tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Birinchi bosqichda zavodning yangi ishlab chiqarish quvvati yiliga 25 ming donani tashkil etadi. Ikkinchisida 2022 yil yakuniga qadar payvandlash, kuzovni bo'yoqlash va yig'uv sexlarini ishga tushirgandan keyin ushbu ko'rsatkich 100 mingtaga ko'payadi. Avtomobil butlovchi qismlarini ishlab chiqarishni mahalliylashtirish hamda mahalliy xorijiy korxonalar uchun yangi istiqbollarni yaratish va ishlab chiqarilgan avtomobillarni eksportini ta'minlash ham Rudel kompaniyasining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Avtomobillar ishlab chiqarishga mo'ljallangan texnologik liniyasi Kia Motors'ning Rossiyadagi mintaqaviy bosh vakolatxonasi ishtirokida yaratiladi. 2020 yil noyabr oyida Jizzax EIZ'da biznes klass sedanining yangi global nomiga aylangan Kia K5 avtomobili va dunyoda sensatsiya hisoblangan hamda ko'plab bozorlarda e'tibor qozongan Kia Seltos ixcham krossoveri ishlab chiqarila boshlanadi. Ikkala model ham o'z segmentlarida yuqori raqobat bardoshligi, ajoyib dizayni, dinamik xususiyatlari va qulay yuqori texnologik funksiyalari bilan ajralib turadi. Ma'lumot uchun, Rudel 2014 yildan buyon avtomobil bozorida faoliyat ko'rsatib kelayotgan milliy kompaniyalardan biridir.